farg'onada quyosh batareyalari yordamida ishlaydigan ko'chma svetoforlar o'rnatilmoqda shu kunga qadar yo'l bo'ylarida yangi qurilgan umumta'lim maktablari oldiga 22 ta quyosh panelli svetoforlar o'rnatildi viloyatda aholi gavjum joylar xususan bozorlarning kirish qismi va maktablar yaqiniga quyosh batareyalari yordamida ishlaydigan ko'chma svetoforlar o'rnatish ishlari davom ettirilmoqda mazkur qurilma loyihasi farg'ona politexnika instituti olimlari tomonidan ishlab chiqilgan dastlab yozyovon tumanida sinovdan o'tkazilgan ko'chma svetofor ijobiy samara berib uning energiya tejamkorligi istalgan yerga o'rnatish imkoniyati mavjudligi har jihatdan ma'qullangan bugungi kunda aqlli svetoforlar oltiariq innovatsiya korxonasi mutaxassislari tomonidan tayyorlanmoqda